Moshinada adresi qoq markazda, Shahrtuzda. Narxi 100 ming, yana ozgina muomalasi bor. Yili 2010, motor 1.8, benzin, xoli benzin hozir. Motor Yaga 8 benzin бародаро, соли мошин 2010 сол, нархи мошин 100 бо муомила ҳаст. Барои реклама, ки реклама дар кора, номери худи мо ман мемонам бародаро 902 20 15 00. O'zimni shaxsiy nomerim 902 20 15 00. Reklama uchun ko'rib o'tyapsiz hozir. Bemalol uymi, tomir qilma, moshinmi, traktoringiz bormi? Murojaat qilsangiz, qo'ldan kelgancha yordamlashamiz hozir. Moshin zo'r, moshinga gap yo'q. Hozir обзор ni o'zingiz ko'rasiz. Ya, assalomu alaykum aziz aka-ukalar, jigarlar, xush kelibsiz kanalimizga. Sizlar bilan men Sirojiddin, siz Ayomiddin TV kanalini kuzatyapsizlar. Assalomu alaykum birodarlar aziz, xush omading ба канали мо. Ман Сироҷиддин, шумо канали Ayomiddin тамошо доред. Бародарон азиз, имрӯз мо шумо як мошини чи Opel Astra Opis баровардаистем. Ранги сип сиёҳ, мошин мошинча бародар, ягон камбудӣ надорад. Чор баллонаш пачка, мотор як ҳашту Ecotec бародар. Солиш 2010 сол. Нархи мошин 100 ҳазор сомон аст. Бо муомила ҳаст. Мошин дар пуш арзанда бародаро. Хеле мошин дар Душанбе 120 кам нест. Барои чӣ ки ман срочно мефурӯшам, ака пул дар кора. Jigarlarimiz, 100 ming somon narxi, 2010 yil Opis degan mana shu bo'ladi asli. Komplektatsiyasi вообще четкий komplektatsiya. Qarang. Bu tarafiga qarasangiz ham mana moshina qanday biron kamchilik, to'rt bolani pachka turibdi. Dokument, utilizatsiya hammasi 100%. Тонировка larigacha bor hozir. Faqat olasiz, minasiz. Moshin вообще zo'r. Mana oq orqada parktronik larigacha turibdi mana ko'ryapsizlar. Mana. Mana shularni bu parktronik deydi bular, ya'ni datchik orqada yurgan paytingizda signal beradi. Devormi nimaga yaqin kelsangiz, yaqin yaqin signal beraveradi sizga. Moshin moshincha вообще moshina gap yo'q. Agar kim olsa ham bo'lsa, oshi bo'lsin. 100 ming somon deyapti, yana aka muomalasi bor dedi. Pul menga juda zarur dedi. Bu moshin o'zi nima deydi, Yevropadan kelganiga hech qancha bo'lmagan. O'zi uchun olib kelgan. Ha, endi nima deydi, odam edi. Pul bari zarur bo'ladi, sotadi. Moshin bo'ladi, pul zarur kerak. Shuning uchun biz moshinda hozir 100 mingga deb aytdik, aka 105 ming, 110 mingga qo'yaman degan, aytdim, aka 100 taga qo'ying, yana bitta muomala qiling. Sizga pul zarur bo'layotgan bo'lsa, soting, kamchiligingizni ishlating, tamom. Shuning uchun jigarlarimiz, mana даже ko'ryapsizlar, moshin xuddi zavoddan qanday chiqadi, ana shunday bo'lib turibdi. Bilan kamchilik, краска yemang, краска родной краска. Mana salonlarni ko'ryapsiz. Salonlar вообще пачка идеальный состояние. Shunday kallani tutsangiz, moshinda zavodda hidi keladi. Operator shunday ko'rsatib yuboradi shuni. Bu orqa o'rindiqlari, запаска lari hali pachka qo'yilmagan. Ha? Запаска lar qo'yilmagan. Mana menga bering operator. Men o'zim ko'rsataman. 5 ta balon 100% turibdi aziz ko'lar. Xo'p, kelamiz komprесsorga. Qarang. Oldi электропакет, регулировка зеркала, bu yoqqa bu yoqqa plastik мультируль, механик коробка, konditsioner, magnitofon. 1,5 круг yurgan moshin. Hali hech qancha yurgan emas aziz ko'lar. Mana ko'ryapsizlar. Bular avtopilotigacha bor ekan aziz ko'lar. Sport rejimigacha bor. Shunday просто olasiz, maza qilib. Ustida mana panorama qarang, xuddi nima deydi, samolyotga mingandek bo'lasiz. Ko'ryapsizlar, полный ochiladi. Shular hammasi ochiladi. Ochilib narsa qo'yishingiz mumkin. Xo'p, mana ustidan bu. Bagajni ochib ko'rsatamiz hozir. Mana bagajni ochib ko'ramiz. Mashinani ko'ryapsiz. Идеальный состояние turibdi. Shunday o'ylaysiz, buni zavoddan shunday chiqqan, bu yoqqa kiygan, tamom. A zavod baravardagi, просто ovordagi bara xidish, ha ku pul darkor ku. Mefurushan barobar. Moshin moshincha. Свет sep siyoh, богатый, ya'ni городской свет enami inshaalloh. Mana jigarlarim o'zingiz ko'ryapsiz. Oldilarigacha parktronika qo'yilgan hozir, mana ko'ryapsizlar. Mana. Mana oldi, arqa parktronik bor hozir. Biron kamchiligi yo'q. Moshina gap yo'q. Shunda nomer telefon qoldiramiz video tagida. Kimga ma'qul bo'lsa telefon qilasizlar. 100 ming so'mga sizlarga shuni Kelishtirib ham berib yuboradi. Bizning kanaldan kelasiz, kelishtirib shuni berib yuboradi. Mana bu orqasidan oldi o'rindiqlar. Mashinadan salonda hidi kelib turibdi. Zavodning hidi kelib turibdi. Motorni bir ochib ko'rsatamiz hozir. Motor ochib ko'rsangiz. Mana hozir motorni ko'ramiz hozir, motor. Akkumulyatorni ko'ryapsiz, pachka turibdi. Motorning turishini, состояние ni ko'ring, yangi bo'lib turibdi. Mana konditsionerlarni qarang. Mana Ecotec 1.8 Ecotec motor hozir ko'radi. Samolyotda ketadi. Agar aytganingizga tortmasa, egasi aytadiki, bepul berib yuboraman. Aka deydi, samolyot deydi, boshqarsa deydi, oshi bo'lsin deydi. 300 ga tortadi. Ops. Mana bagajni ko'ryapsiz. Ha, jigarlarimiz. Mana kodlaringiz kimga ma'qul bo'lsa, telefon qilingizlar. Tagdagi nomer WhatsApp bormi nomerda? WhatsApp bor nomer. Bemalol kelsan. Adres Shahar.